Assalomu alaykum, hurmatli Telegram obunachilarimiz hamda YouTube ishqibozlari. Российский to'rtburchak ijodidan so'raganlar uchun mabodo degan joyiga bitta tayyor bor. Hozirga sotiladigan, 2026 yil 5 avgust kuniga olinib turgan video. Mabodo sotiladigan bo'lsa, kommentariyasiga yozib qo'yamiz. Sotildi deb, akalar, bir telefon qilishdan oldin kommentariyasiga qarab qo'yaverasizlar. Chiqargan hashagi mana shu, mana video davomida kecha chiqargan, kechqurun chiqargandik, qo'yib ketaman. Uchta pichoqda razmeri mana shunchalik, hovli quruq, универсальный, любой hashakda chiqarib beraveradi. Narxini ham aytib o'tib ketaman, akalar. Bittada narxi 4 million so'mga sotib yuborilaveradi. Доставка lari kelishilgan holda, hashak qo'yib beradigan novlari hamma joyi tayyor. Hop, motori 3 kilovatlik yo 4 kilovatlik, 1,5 ming оборот lik bo'ladi. Motorsiz olaman deganlar uchun 3 million so'mga oxirgi narxi sotib yuborilaveradi. Tayyor holatda mana. Xohlanglar, motori bilan olinglar, xohlanglar, motorsiz variantda olsalaring ham bo'laveradi. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, срочно tezda aloqaga chiqaveramiz. Hayvon boqadigan tanishlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Bir dona hozirga tayyori bor, narxi arzon edi. Mana shunaqa sotadi. Do'st, sani gilaming mana o'ramaydigan, o'ramas anaqa ekan, meniki mayallarida bunaqa emasda, aytdim.